Mana Mametda qozoqlar itdan tarqagan piddarazlar jalab. Yo, assalomu alaykum hammaga yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Короче, endi gap bilan o'ndasini qiladigan bo'lsam, bitta Qozog'istonda bitta ikkita uchta o'yinlar bor, endi o'shalar bilan o'ynayotgan paytimizda o'yna bo'ldik, то есть SNS 2-2 ochildi-da, o'yna bo'ldik. Короче, o'zbeklar rosa so'kishdi-da. Keyin men endi Qo'shtirnoq ichidagi Qozog'istondagi bir ikkita гнида lar bo'ladi. Endi hamma davlatda o'ziga yarasha гнида lari bo'ladi. Shunaqa гнида lari bilan o'ynadikda. Keyin yutqizib qo'yishdi ular. Yutqizib qo'yishdi. Ana undan keyin men sherigim aytyaptiki, bu 2-1 o'ynayman, menga ochib ber deyapti. Keyin 2-1 ochildi. 2-1 endi ko'ringlar. O'zbekiston bilan Qozog'iston taym ketyapti. Mana qozoqlar, mana nima Brilliant gildiyadan ikkita Twix S bilan Nurs. Xo'p, endi o'z antiterrordan bitta dona Madara endi o'ynayapti. Hozir o'yinga bitta absolyutni baho berib qo'yasizlar. Mana 2-1 otishma bo'lyapti-da hozir Mametda-da. Bu 2-1 qanaqasi pizdes qiynalib qoladi. Endi qo'pol qilib aytgan bo'lsa hamda. Mana Mametdan ikkinchisi ham kelyapti, bitta aptechkani uryapti-da, aptechkani ham urgani yo'q-da, mana Madara bor. Yumpida bu anular Yumpi Drabash Deagle. Mana shunaqa bo'lyapti. Hozir arujalar otdi, gap yo'q mana. O'zinglar bitta ko'rasizlar, bitta baho berasizlar endi o'yinga. Ssenkalar bilan qo'lni full 2-1 otishyapti. Bitta odam ikkala yopishgan. Hop. Mana 2-1 otib ketganda shunchalik bot. 2-1 otib ketyapti. Hop, bu Endi qanaqasi videoni bo'lishi o'rtadan mumkin? qisqartirib Mana bu mana shu ham hakamlar. 2-1 otgani uchun ham men video yoqib qo'ydim-da, bo'lmasa video yoqmasdim. Oxirgi o'yinni qo'yib qo'yardim. Mana Mametda qozoqlar itdan tarqagan piddarazlar jalab. Endi Qo'shtirnoq ichidagi hammasi ham emas. Qo'shtirnoq ichidagilari mana. Ja 2-1 otishib yuribdi jalab. Quyet qilsa bo'ladi jalab. Уже men ham ja страховный o'ynash kerak emasmi уже? Страховный o'ynayapti. Men o'zim aytdim bunga WhatsAppdan, короче, alo-alo'damiz biz. Gaplashdik. Страховный o'ynayapti, san bo'ldi, bo'ldi deyapti. Keyin o'ynayapti. Bo'ldi, endi videoga ovozmi menga yetmadingiz dedi. Mana endi 2-1 keladimi, 5-1 keladimi, menga поебать dedi. O'zbeklar axuy sila dedi. Ko'ramiz. Endi bittasini shunday chaqillatib berdi kallasiga. Vaxo'yu stenkadan o'tolmay qoldi. Oppa, молодец. Tegdi dedim, mana shu tegdi. Stenkani patologgacha qo'ymabdi-da. Xo'p, mana yugurib yetib olib quylab uryapti-da. Qulog'ini tagiga. Ana orqa miyangga shapalag'im uraman ammo. Bir umr domin tagida qum o'ynab o'tasan dedi. Shiqilab u bo'ldi, bu bo'ldi. Endi to'g'risini aytsam, qozoqlarga bir kulak urishli taym bo'lyapti mana mana. Hop, chiqamiz. Tars-tars otildi. Tegdimi, tegmadimi ko'rmay qoldim bunisini. Hop, Mametdan o'tildi-da. Hop, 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 ana uni sistenka urib olgan. Endi по мужикам bo'lyapti, o'yin по мужицкий bo'lyapti. Oppa, tegdi. Tegding uka, tegding desam, kulak uraman deydi jalab. O, o, давай dedim. Bay tarsillatish kulak berib qo'ysa, пиздец нахуй, o'libdi-yu, jalab. Mana shu yerda уже internet ping bo'ldi. Hammaga xayr. Зато kulak yeding, мусор jalab.